Alaykum do'stlar, sizlar bilan bugun men yana Rolex kanali va bugun bizlar mana bu parkurni ochishimiz kerak ekan. Buni shaxsan Zizo o'zini o'zi ko'rdi, o'zi esa men o'tmayman deb qo'rqib ketib qoldi. He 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 he. Короче, do'stlar, agarda biz bundan o'tsak, Zizo o'z bizga sovg'a qoldirgan ekan. Shuni olamiz, balki milliarder bo'lib ketarmiz. He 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 he. Bo'pti do'stlar, video boshladim. Так. O'tdim. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mana bu yerda o'tamiz, bo'pti. Patson Master. Tushib ketsak, qayta tirilamiz. Vaqt. Do'stlar, tushmaslikka harakat qilamiz, go. Endi bundan o'tamiz. Ha. Siz o'zi qiyin qilganmi yoki oson qilganmi? Kommentga yozamiz parkurni. Tak. Hop. Hop dedi. Menga nimaga bu qilich bermadi? Nimaga? Ha, harflar. Tekkaning yirtaman, tekkaning yirtaman. Yirtaman nahoy. Yirtaman deb ukam. Tak. Va bittasi ketdi-ku. Zizov nega? Boshqatdan qilishimni xohladi bu Zizo uz. Deya. Do'stlar, Zizo uz yomon deb ketaylik. Yo'q. Zizo uz yolmog'iz deb ketaylik. He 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 he. Нахуй sindirilmaydi. Agarda sovg'asi umuman bo'lmasa, men uni keyingi videoda qorasini. What do'stlar, nima yotolmayapman? Tak. Chota qarg'ada yoshi. Siz yana o'tolmayapman. Do'stlar, yordam berib olamisizlarmi? Berib olamisizlarmi? Gapga kerak. What the hell, do'stlar, qornim och bo'lganiga yugura olmayapman shekilli. Bu Zizus biladi bu nima qilishni. Yat. Do'stlar, sizlarni ham asabiylarga tegyaptimi? Kommentga yozamiz Zizus yolmog'iz deb. Ye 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 ye. Bersak naxuy qo'yganman. Yeh bile. Yeh bile. Do'stlar, men bittadan parkur qilaman. What the hell, do'stlar, uzr. Bilmagandim 100%. Tak, qaytadan o'tamiz. Siz negerda bu ya? Do'stlar. Neger deb kommentga yozib ketinglar bile. Hozir qornimni qo'yay. Do'stlar, o'lib to'yg'izsam bo'lmaydimikan qornimni? Yo'q bile. Qani bitta o'rgimchak bormi bitta? Ha, mana-ku bratishkalarim. Ukam bo'ldi, rahmat. Lekin meni blokimni qaytarib ber axir. Tegsang, somsaxonaga sous emas, somsa qilaman. Yeyish uchun ishlash kerak. Bo'lmich. He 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 he. Do'stlar, o'tyapmiz. Ya. Hozir. Va shunday qilib o'tmasam, do'stlar. Endi men parkurmay. Ha, do'stlar. Mana shu yerda osonroq bo'ladi-da, mana shunday qilib o'tsa. Sizlar uchun shunday qilib o'tyapman, do'stlar. Hop. Mehnatimni qadrlagan holda like, obuna bo'linglar, iltimos do'stlar. 50 tadan o'taylik do'stlar. Obuna, like, go. Bilaman, obuna, like deb aytsam hech kim bosmaydi. Lekin iltimos do'stlar, obuna bo'linglar. Men uchun emas, kanalim uchun obuna bo'linglar. Va keyingi videolarda zo'r kontentlarni ko'rasiz. Do'stlar, sorry. Zizuzga men hatto videosi shunga o'tolmadim ha. Va do'stlar, ikkinchi imkoniyat deb ketaymi? Parkur yo'q. Ye. Endi men bu sandiqni ochamiz, intiqonlar. Zizo Neger. Zizo Neger. Zizo Neger deb yozib ketinglar do'stlar. Yo'q. Zizo Hasis deb yozinglar. Bitta cho'pon qoldiradimi? Va ta do'stlar. Bitta cho'pon, bitta cho'pon qo'y ketdi. Do'stlar, nahvi kerakmi? Nahvi kerakmidi? Nahvi kerakmidi? Zizoniki mana shunday. YouTube'dan berib olmasin. Tak. Hop tashlaymiz. Короче, hammaga xayrli do'stlar, sizlar bilan men Rolex kanali bo'ldim. Kanalimga obuna bo'lib, like bosinglar. Mana shu yergacha meni o'ldirguncha like va obuna bosib qo'yinglar. O'ldirguncha. İyi bile. Kampini barda ursam tegmaysan deyim. Do'stlar, mana like obuna bosib qo'yishda eng yaxshi payti. Obuna bo'linglar do'stlar. Mana shu o'rgimchak meni o'ldirguncha. Yesa ekan, nima o'rgimchak ekan. O'ldirasan. Do'stlar. Hammaga xayr, kanalimga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Sizlar bilan men Rolex bo'ldim. Video yoqqan bo'lsa like, obuna, go, let's go baby, come on.